G'oyam Najmiddin Erbaqon. Adolatli tuzum haqidagi qarashlarim. Biz tariximiz mobaynida asri saodatdan e'tiboran Xulafoi Roshiddinlar, Hazrati Abu Bakr, Hazrati Umar, Hazrati Usmon va Hazrati Ali radhiyallohu anhular, Ummaviylar, Abbosiylar, Saljuqiylar va Usmoniylar davlati hukm surgan naqd 11 asr davomida yer yuzida adolatli tuzum o'rnatdik. Islom 622 yildan 1683 yilga qadar dunyoni boshqardi. Sayyoramizda saodat tuzumi hukm surdi. Uning asoschisi va himoyachisi esa musulmonlar edi. Biroq oxirgi 3 asrdan beri, ya'ni 1683 yildagi 2-chi Vena qamalidan keyin moddiy kuch irqchi imperializmning qo'liga o'tdi va butun insoniyatni qul qilish uchun bugungi davrimizda ham amal qilayotgan zolim nizomini qurdi. Biz yashayotgan davr tarixning yevrilish nuqtasidir. Xo'sh, bu burilishdan keyin ham irqchi imperializmning dunyoga hukmronligi davom etadimi? Yoxsa insoniyat adil hayot sari qadam tashlaydimi? 20-chi asr boshlarida dunyoga imperatorliklar, Usmoniylar, Chor Rossiyasi, Buyuk Britaniya va Avstriya-Vengriya imperiyalari hokim edi. Birinchi jahon urushi ularni tarix sahnasidan surib tashladi. Bu monarxiyalar o'rniga ba'zi davlatlarda fashistik diktaturalar keldi. Xalqlar Stalin, Gitler, Mussolini, Franco davrlarini ko'rdi. Ular odamlarga misli ko'rilmagan zulmlar qildi. Mazkur adolatsizliklar oqibatida 2-chi jahon urushi chiqdi. Ushbu mashhum qirg'inda insoniyat yana katta yo'qotishlarga duch keldi. 1945 yildan 1990 yilgacha sovuq urush davri bo'ldi. Dunyo ikki qutbga bo'lindi. Odamlar yana azob chekdi. Oshkoralik siyosati va 1990 yilda Sovet ittifoqi parchalanganidan so'ng bu yog'iga yer yuzida tinchlik, demokratiya va inson huquqlari hokim bo'ladi deb o'ylanayotgandi. Chunki sovuq urush degan balo tugagandida. Ammo afsuski, bu orzuning mutlaqo aksi o'laroq yanada ko'p qon to'kildi. Yanada ko'proq mustamlaka va ko'z yoshi hokim bo'ldi. Chunki Sovet ittifoqining parchalanib ketishidan keyin G'arb liderlari tinchlikka asoslangan dunyo qurish o'rniga tag'in dushmanlik va kinga tayangan adolatsiz tuzumni afzal ko'rishdi. Dunyoning eng muhim hududlari Falastin, Iroq, Bosniya, Suriya, Afg'oniston, Chechenistonda juda ko'p vahshiyliklar sodir etildi. Faqatgina Iroqning boshiga tushgan kunlar ham dunyomiz boshqaruvini nima uchun G'arbning qo'liga topshirib bo'lmasligini ko'rsatib turibdi. Sovuq urush tugaganidan so'ng musulmon mamlakatlar boshiga musibatlar yog'ilishi, islom olamining nishonga olinishi albatta tasodif emas. Hammasi xalqaro mustamlakachilarning rejalari va qilgan zulmlaridir. Buning eng ochiq dalili o'tgan asrning 90-chi yillari boshida Buyuk Britaniya bosh vaziri Margaret Thatcherning Uelsda bo'lib o'tgan NATO yig'ilishidagi sovuq urush yakunlanib, Sovet ittifoqi parchalandi. Endi NATOni ham bekor qilamizmi degan savolga bergan javobidir. Dushmani bo'lmagan mafkura yashay olmaydi. Bizning hayot kechirishimiz uchun albatta dushmanimiz bo'lishi shart. Sovet ittifoqi tarqalganidan so'ng yovlarimiz qatoridan chiqdi. O'rniga yangisini topishimiz lozim. Bu yangi dushman islom bo'ladi degan edi Margaret Thatcher. Mana shunday qabih voqealar yuz berib turgan zamonda osudalik va adolat o'rnatilishi uchun mutlaqo boshqa yo'lga qadam qo'yish, to'g'ri g'oyalar atrofida birlashish majburiydir. 21 asr boshida yangi maqsadlarimizni belgilarkan o'tmish yo'l qo'yilgan xatolardan dars olishimiz shart. O'tmishda yo'l qo'yilgan xatolardan dars olishimiz shart. Bular qanday darslar? Avvalo, yangi davrda moddiyunchilik emas, ma'naviyatchilik asos qilib olinishi kerak. Zero totalitar rejimlardagi barcha zo'ravonliklar
moddiyunchilik va darvinchilik falsafasining oqibati. Darvinizm ta'limotiga ko'ra kuchli irqlarning zaif irqlarini yutib yuborishi tabiat qonuni sanaladi. Rivojlanish uchun qarshi tarafda bir dushmanning bo'lishi va u bilan doimiy kurashilishi hayotiy zaruratdir. Shuning uchun bo'lsa kerak, totalitar rejim qurgan barcha diktatorlar doim mazkur botil g'oyaning ta'siri ostida bo'lgan. Bu zihniyat hukmron bo'lishi uchun harakat qilgan. Modaparastlikka ergashib, ma'naviyatni yo'qotishga tirishgan. Ammo o'tgan asr oxirida ilm-fan katta tezlikda rivojlanib, darvinchilik va modaparastlikning misli chiqqani ko'pchilikka tushuntirib qo'yarkan, negizi shafqat, sevgi, birodarlik, huzur va tinchlik bo'lgan ma'naviyatchilikni asosiy o'ringa chiqardi. Bugungi kunda hatto Rossiyada ham insonlar to'p-to'p bo'lib ibodatxonalarga boryapti. Shuning uchun 20-asrdan olinadigan eng muhim dars moddiyunchilik emas. Ma'naviyatchilik boshqacha qilib aytganda urush emas, tinchlik darsidir. Boshqa bir tadbir sifatida otishma kelishmovchilik emas. Muloqot asos qilib olinishi kerak. Urushlardan so'z ketganda bularning asosida G'arbning islomni yo'q qilish g'oyasi yotganini oldin ham aytib o'tgandik. Haqiqatan ham Birinchi jahon urushidan ko'zlangan maqsadlardan biri Usmoniylar imperiyasini yiqitish, parchalash va musulmonlarni yo'q qilish edi. G'arbliklar urushdan so'ng musulmon davlatlar hududini bosib olishdi, ammo xalqini yo'q qilisha olmadi. Ikkinchi jahon urushidan keyin ko'plab musulmon o'lkalar yana mustaqil bo'ldi. Bu safar mustamlakaning shakli o'zgartirildi va ularning iqtisodiy, siyosiy tomonlama qonunini so'rish yo'li tutildi. Asrimizning ortda qolgan so'nggi 10 yilida islomni insoniyatga dushman sifatida ko'rsatishga intilishdi. Shu g'oya asosida urushlar qilindi, qatlomlar uyushtirildi, ammo keyinchalik ko'rishdiki, hech biri ushbu vahshiyliklar mualliflariga huzur halovat olib kelmayapti. Shuning uchun ularning holidan olish kerak bo'lgan yana bir dars dushmanlikning hech qachon chiqish yo'li bo'lmasligini anglash. Kin nafrat emas, muloqot, samimiy hamkorlik, birdamlik ichra yashaydigan ko'p madaniyatli dunyoni saodat va tinchlik uchun asos qilib olish kerakligidir. Yana bir tadbir ikkiyuzlamachilikni tashlab adolatga tayanish. G'arb negizi tinchlik va shafqat bo'lgan musulmonchilikni terrorizm bilan yonma-yon qilib ko'rsatishga urindi. Bu harakat jamiyatlar orasiga ayirmachilik va dushmanchilik solish bilan cheklanib qolmadi. Ayni paytda bir qancha g'arb o'lkalari musulmon davlatlari bilan ikkiyuzlamachi siyosat olib bora boshladi. Buning natijasida qo'yilgan embargolar sabab musulmonlar zulm ostida qoldi. Bu tutum xalqlarga baxt, saodat keltirish o'rniga taranglik keltirib chiqardi. Mana bu haqiqatlardan oladiganimiz dars inson huquqlari va ozodlik faqat bizga emas, hammaga, butun bashariyatga kerak. Adolat g'oyasining boshqa bir tadbiri sifatida bir-biridan ustunlikni emas, tenglikni asos qilib olish kerak. 20-asrda ayrim rivojlangan davlatlar moddiy kuchlariga ishonib, boshqa xalqlarga doim yuqoridan qarashgani ma'lum. Holbuki, yana aynan shu asrda moddiy kuchning juda qisqa vaqt ichida bir qo'ldan boshqasiga o'tishi mumkinligi ham oydinlashdi. So'nggi 20 yil ichida uzoq sharq o'lkalarida yuz bergan buyuk iqtisodiy rivojlanish ularning hatto ayrim baliqchi qishloqlarida ham 10 yilda katta ko'lamdagi texnologik ishlab chiqarish markazlari qurilgani moddiy kuchning insonga vafo qilmasligiga ochiq-oydin dalildir. O'tkazilgan tadqiqotlar 21. asrda dunyoning iqtisodiy jihatdan yetakchi markazlarini Yevropa va Amerikadan uzoq sharq va Osiyoga qarab harakatlanayotganini ko'rsatdi. Barcha bu rivojlanish jarayonlari baxt-saodat uchun mamlakatlar orasidagi munosabatlarda endi ustunlik g'oyalari emas, tenglik asos qilib olinishi kerakligini ko'rsatmoqda. Ya'ni hammaga va har bir xalqqa hurmat ko'rsatish, quldik muomala qilmaslik zaruratga aylanmoqda. Xullas, 20-asr sinovlaridan chiqarishimiz kerak bo'lgan navbatdagi xulosa shu. 20-asrda G'arbning ayrim boy o'lkalari katta foizlar bilan qarz berish orqali rivojlanayotgan mamlakatlarning boyliklarini talon-taroj qilishni odatga aylantirdi.
Vaholanki baxt-saodatga hamma bilan birgalikda erishiladi. Bir jamiyatning boshqasiga hukm o'tkazishi, uni kambag'allashtirib, taraqqiyotiga to'siq bo'lishi oxir-oqibat o'sha zolim jamiyatning o'ziga ham zarar keltiradi. Qo'shnisi och bo'la turib, kekirib-kekirib uxlaydiganlar murodiga yetolmaydi. Haqiqatan g'arb mamlakatlarining 20-asrdagi mazkur fazilatdan mahrum tadbirlari oqibatida boylar o'ta boy, faqirlar o'ta faqir holga keldi. Jamiyatlar orasidagi daromad muvozanati buzildi. Rivojlanishdan ortda qolgan mamlakatlar qarzlarining foizini ham to'la olmaydigan darajaga yetdi. O'tkazilgan tadqiqotlar mazkur noto'g'ri siyosat o'zgartirilmasa, 21-asrda demografik inqiroz yuz berishi, Afrika xalqlaridan millionlarcha insonning qadimgi davrlardagidek qochoq holda yoki qonuniy yo'llar bilan Yevropaga to'p-to'p kelishga majbur bo'lishini ko'rsatmoqda. 20-asrning adolatsiz tuzumidan olinadigan yana bir dars jamiyatlar orasida bundan buyon mustamlakachilikning emas, barcha tomonlar uchun foydali va samimiy hamkorlik g'oyasini asos qilib olish kerakligidir. Bu borada 20-asrning eng muhim voqealaridan biri shonli millatimiz yetakchiligida 1997-yil 15-iyunda asos solingan D8. D8 rivojlanayotgan davlatlar 8ligi. Ular qatoriga Bangladesh, Indoneziya, Eron, Malayziya, Misr, Nigeriya, Pokiston va Turkiya kiradi. D8 bo'lib dunyomizning 21-asrga bebaho hadiyasidir. Bugungi kunda yer yuzida 190 ta mustaqil davlatlar bor. Ularning jami aholisi 6 milliard atrofida. Mazkur mamlakatlar ichida 7 tasi juda rivojlangan. Aholisi taqriban 1 milliard kishini tashkil qiladi. Ular o'zaro hamkorlikni rivojlantirish, yer yuzidagi ta'sirlarini orttirish uchun katta 7likka asos solishgan. Endi ular ham katta 8lik bo'lishdi. Bulardan tashqarida qolgan 17ga yaqin rivojlanayotgan va aholisi 5 milliarddan oshiq mamlakatlar esa bunday tashkilotga ega emas. D8 iqtisodiy jihatdan rivojlanayotgan davlatlar tomonidan katta 8lik davlatlarga parallel tuzilgan yuqori saviyadagi xalqaro tashkilot sanaladi. Ma'lumki, 2-chi jahon urushidan so'ng Yalta konferensiyasida dunyo qaytadan shakllandirildi. Biroq to'g'ri asoslarga tayanmagani uchun urush mustamlaka va zulmdan boshqa narsa keltirmadi. Insoniyat uchun hozirgi kunda D8 loyihasining eng muhim maqsadi 2-chi konferensiya vositasida yangi dunyo nizomini o'rtaga qo'yishdir. D8 jamiki rivojlanayotgan davlatlarga yordam berish va ayni paytda tezkor qarorlar chiqara oladigan dinamik tizimga ega bo'lish ustiga qurilgan. Binobarin Afrika ittifoqi, Arab davlatlari ligasi, Uzoq Sharq Osiyo ittifoqi, Janubiy va Markaziy Amerika ittifoqi kabi tuzilmalar ba'zi bir o'zgarishlarni hisobga olmaganda kutilgan natijani bera olmayapti va katta 8likka parallel biror muhim tadbirni amalga oshira olmayapti. Shuning uchun ham D8 bir tarafdan rivojlanayotgan o'lkalarga yordam berish, boshqa tarafdan esa dinamik ish yuritish imkoniyatiga ega bo'lish uchun nisbatan rivojlanganroq bo'lgan 8 mamlakatdan tashkil etilgan. Katta 7lik dunyoning eng rivojlangan 7 davlati tarkibiga AQSh, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Yaponiya, Italiya va Kanadani jamlagan. Keyinchalik Rossiya ham qo'shilgan, ammo Qrimni o'z tarkibiga qo'shib olganidan so'ng katta 8likdan chiqarib tashlandi. Indoneziya, Malayziya, Bangladesh, Pokiston, Eron, Misr, Nigeriya va Turkiyadan iborat 8 davlatlari geografik joylashuvi va rivojlanish darajasi bilan o'zlaridan keyingi yirikroq tashkilotlar uchun tayanch sifatida sahnaga chiqdilar. Rivojlanayotgan barcha mamlakatlar eng avvalo Turkiy davlatlar va boshqa musulmon o'lkalarining aholisi qancha bo'lsa ham D8 ning a'zolari sanaladi. D8 ga a'zo davlatlar bir-birlarining ichki ishlariga aralashmaslik va mintaqaviy shartnomalarida bergan va'dalari hamda haq-huquqlariga xalal bermaslik asosida o'zaro birlashdilar. Mazkur jahonshumul tuzilmaning rivoj topib, kuchga to'lishi uchun a'zo davlatlar bir-birining ichki ishlariga aralashmasligi tayanch nuqta qilib olingani kabi, ular a'zo bo'lgan mintaqaviy tashkilotlarga ham hurmat ko'rsatish, muammolar kelib chiqishiga yo'l qo'ymaslik belgilangan. D8 davlatlari o'zaro hamkorlik qilgan taqdirda juda katta rivojlanish potensialiga ega bo'ladi.
Mazkur katta potensialdan butun insoniyat uchun oqilona foydalanish va uni o'stirib borish tuzilmaning tashkiliy maqsadlaridan biridir. Quruq gapga emas, ish ko'rsatishga urg'u bergan D8 davlatlari dastlabki onlardayoq o'z mutaxassislari bilan qaysi masalalarga e'tibor berish borasida izlanish olib bordilar. Har bir mamlakatning qaysi sohada yetakchi bo'lishi, qanday loyihalarga bosh bo'lishi belgilanib, tashkilot dasturiga kiritildi. Mazkur rejalashtirish asnosida Turkiyaga sanoat sohasini taraqqiy ettirish bilan bog'liq loyihalarga yetakchilik qilish vazifasi topshirildi. Boshqa sheriklari kabi Turkiya ham D8 bilan bog'liq loyihalarni amalga oshirishga hayajon bilan kirishdi va bizning Refah Yo'l partiyamiz hukumatı davrida bu borada katta qadamlar tashlandi. Tashkilotning barcha a'zolari uchun yuksak ahamiyatga ega bo'lgan dehqonchilik maydonlariga o'g'it sochadigan samolyotlarni ishlab chiqarish loyihasi muvaffaqiyatli amalga oshirilgan ishlardan biri edi. D8 o'z oldiga maqsad sifatida qo'ygan jamiki loyihalar a'zo mamlakatlarning taraqqiyotini tubdan tezlashtirib yuboradigan xususiyatga ega. Bularning amaliyotga joriy etilishi butun insoniyat uchun ham o'ta muhim ahamiyat kasb etadi. 20. asr tajribalariga tayangan holda 21. asr bo'sag'asida turarkanmiz, yangi dunyoning qurilishi uchun qattiq mehnat qilishimiz lozim. 820 million aholiga ega bo'lgan 8 davlatlarning rivojlanishi va haq-huquqlari poymol qilingan 5 milliard insonning baxt-saodati uchun D8 fidokorlik bilan ishlashi shart. Tashkilotga a'zo davlatlarning boshqa ko'plab mamlakatlar orasida ham do'stlik vasilasi sifatida katta o'rni bor. Sovet ittifoqi parchalanganidan so'ng faqatgina qardosh turkiy davlatlarda emas, butun sovet blogida islomning yoyilishi va adolatli tuzum qurilishi uchun g'ayrat ko'rsatdik. O'sha davrda Rossiyaning Anqaradagi favqulodda va muxtor elchisi bo'lgan, keyinroq Yevroosiyo mintaqasida muhim lavozimlarda ishlagan Albert Chernishevning xohishi va taklifi bilan adolatli tuzum mavzuida konferensiya o'tkazgandik. Har biri bir kun davom etgan 3ta alohida bo'limdan iborat adolatli tuzum brifinglarini o'tkazgan edik o'shanda. Rossiya elchixonasida o'tgan ushbu konferensiyalarimizda Rossiyadan kelgan professorlar ham qatnashdi. Tadbirlarimiz nihoyasiga yetgach, Albert Chernishev bizga rahmat aytganidan so'ng savol bergan o'rtamizda quyidagicha suhbat bo'lib o'tgandi. Erboqan janoblar, bizga ma'lumki, har bir ijtimoiy va iqtisodiy tizimning o'ziga xos madaniy ildizi bo'ladi. Shu nuqtai nazardan bizga taklif qilayotganingiz bu adolatli tuzumning qaysi madaniyat o'chog'idan olinganini juda qiziqayapman. Dedikki, janob Chernishev, nimani izlayapsiz o'zi? Sovet ittifoqi parchalanmoqda. Biz haqiqatni qidiryapmiz. Sizningcha haqiqat nima o'zi? Haqiqat haqiqatdir. Boshqa nima ham bo'lishi mumkin dedikmiz. Haqiqat janob Chernishev, Alloh koinotda yaratgan har bir narsadir. Haqiqat ro'paramizda turibdi, uni ko'rishimiz, anglashimiz kerak. Ammo biz topgan narsamiz ilmiy bo'lishini xohlayapmiz. Albatta ilmiy bo'ladi. Faqat oldin ilm nima ekanini bilib olishimiz lozim, janob Chernishev. Ilm Alloh koinotda joriy qilgan qonuniyatlarni topish. Xohlang aqlingizni ishlatgan holda u qonuniyatlarga tabiiy ravishda yetib boring, istasangiz Haq taolo nozil qilgan Qur'oni Karimga qarang. Qay yo'ldan borsangiz ham ayni javobni olasiz. Chunki bizning tushunchamizga ko'ra, ilmdan bir haqiqatni topsak, uni albatta dinda ham topishimiz kerak. Buning uchun ilm, din, haqiqat. Ilm plus din barobar haqiqat formulasidan foydalanamiz. Bu gapimdan keyin zaldagilarning qanday chuqur o'yga cho'mganini hozir ham o'sha paytdagidek eslayman. Xulosa shunday, haqiqat bizning qarshimizda turibdi. Dunyoviy muammolarning yechimi bilan bog'liq asosiy argumentlarimiz mana shunday bo'lsa, haqiqatni topish yanada oson kechadi. Shuning uchun voqealarga hidoyat prizmasidan nazar tashlash lozim. Hidoyat esa Alloh va Rasuli buyurgan yechimdir. U yakka shaxs bo'lsin yoki jamiyat zimmasida barcha masalalarga islom nuqtai nazaridan qarash majburiyati bor. Ichida din yo'qmi, hech qanday yechim haqiqiy bo'la olmaydi. Kommunizm 70 yil davomida insoniyatga zulm qilganidan so'ng barbod bo'ldi. Uning egizagi kapitalizm ham dunyodagi oxirgi iqtisodiy inqirozlar ta'sirida
ochiq oydin ko'rinib turganidek so'nggi damlarini yashamoqda va bir kun kelib yo'q bo'lishga mahkumdir. Chunki bu adolatsiz nizom sanoqli baxtiyorlardan tashqari butun insoniyatni qashshoqlik botqog'iga yetaklab keldi. Nohaqlikka uchraganlar va mazlumlar sonini haddan tashqari orttirib yubordi. Kapitalizmning mavjud jamiki tuzilma va tashkilotlari bashariyatga qorong'u kelajakdan boshqa narsa va'da berolmayapti. Binobarin mavjud global tartibot davom etaversa, dunyo aholisining yarmidan ko'pi har kuni 1 dollar bilangina tirikchilik qilishga majbur bo'ladi. Bugungi dunyoda 2 milliard kishi uyini isitish, ovqat pishirish uchun o'tin va tezak yoqadi. Yana 2 milliardi ochiq maydonlarda tashlandiq joylarda yashaydi. Har kuni 150 ming kishi vafot etmoqda. Ularning 40 mingini bolalar tashkil etadi. 800 millionga yaqin odam har kuni och uxlamoqda. 500 million kishi esa sifatsiz ovqatlanish sababidan sog'ligini yo'qotmoqda. 5,5 milliard inson ichishga toza suv topolmay halak. O'tkazilgan hisob-kitoblar oldimizda turgan bir necha yilda Zimbabve davlati aholisining o'rtacha umr davomiyligi 20 yilga tushib qolishini ko'rsatmoqda. Ammo mustamlakachi va irqchi imperializm hali hamon Zimbabve xalqining qonini qanday so'rish haqida bosh qotirmoqda. Dunyoning bir tarafida qashshoqlik, boshqa tomonida buzuqlik hukmron. Afrikalik bolalar ochlikdan qirilib ketayotgan paytda 6 g'arb davlati it mushuklarini oziqlantirish uchun bir haftada sarflagan puli 700 million dollarni tashkil etadi. Ushbu mamlakatlar xotin-qizlarning yuz pardozini o'zi uchun bir yilda 66 milliard dollarni havoga sovurmoqda. Dunyodagi eng boy 10 kishining jami sarmoyasi 133 milliard dollar. Solishtirib ko'rish uchun eng kambag'al 20 ta davlatning olgan qarzlari yig'indisi 5,5 milliard dollarga teng. Faqatgina Disneylandni qurish uchun sarflangan pul ham bundan ko'proq. Agar badavlat mamlakatlar yillik daromadlarini atigi 1%ini Afrikaning faqir xalqlariga berishsa, birorta ham yo'qsil, birorta ham och odam qolmaydi. Mana shunday shafqatsizdir bu mustamlaka tuzum. Bundan buyon mazkur adolatsiz nizomning eziluvchi tuzumning olg'a yurishi mumkin emas. Xuddi kommunizmga o'xshab yo'qlikka mahkum. Mana shunday adolatsizlik va nohaqliklarga chek qo'yish uchun qat'iyat bilan adolatli tuzum haqida so'zlayapmiz. Uni himoya qilyapmiz. Chunki qolgan tuzumlar bir-biriga o'xshaydi. Ularning hammasi foizchi, sudxo'r, soliqni boydan emas, kambag'aldan oladi. Hech qanday evazsiz pul bosib chiqaradi. Pulning qiymatini buyruq bilan ko'tarib, buyruq bilan tushiradi. Banklari qon so'ruvchi zulukka o'xshaydi. Kreditlarni boylarga beradi, ammo o'zini oqlamagan kreditlarni faqir fuqaroga to'latadi. Bir-birini tanqid qilayotgandagi iddaolari shunday: "Men joningizni undan ancha kamroq og'ritaman." Adolatli tuzumda foiz degan balo mutlaqo bo'lmaydi. Nohaq soliqlar o'rtadan ko'tariladi. Pulning qiymati haqiqiy o'lchovda belgilanadi. Hech qanday evazsiz pul bosib chiqarilmaydi. Foizsiz kreditlar odil me'yorlar chegarasidan chiqmay ish qiladigan har bir kishiga beriladi. Shu tarzda hamma bugungi tizim zulmi ostida bitta non oladigan puliga 3ta non sotib oladi. Korxonalar ayni miqdordagi sarmoya bilan bugungidan 3 barobar ortiq mahsulot ishlab chiqaradi. Natijada hamma narsaning narxi 3dan 1 bahosiga tushadi. Har bir kishi 3 barobar ko'p sotib olish imkoniga ega bo'ladi. Adolatli tuzumda qaysi e'tiqodga, qanday naslga mansubligidan qat'iy nazar, butun insoniyat yaratilishidan boshlab yashab kelayotgan va o'zgarmaydigan haq-huquqlarga sohibdir. Bular payg'ambarlar o'rgatgan haqlar. Har kimning so'z erkinligi, o'qib o'rganish, turli jamiyatlarga birlashish, yashash, e'tiqod erkinligi mavjud. Agar mana shu sanab o'tilganlarda qandaydir nuqson bo'lsa, o'sha davlatda haq-huquqdan so'z ochish mumkin emas. Chunki bular birlamchi va asosiy inson huquqlaridir. Haqni biz shunday tushunamiz. Adolat taqozosidan vujudga kelgan haqlar bor. Masalan, 2 kishiga bir xil ish qildirsam va birinchisiga 500 lira bersam, ikkinchisiga ham shuncha berishim adolatdan bo'ladi. Mehnat haq to'lanishiga sababdir. Men mehnat qilib og'iringizni yengillashtiraman, ne'matlaringiz ko'payishiga sabab bo'laman.
Bu uchun menga haq to'lashingiz kerak. Haqqimni hurmat qilishingiz majburiyat sanaladi. G'arb esa kuch-quvvat, son jihatdan ko'plik, imtiyoz va manfaatni haq sababi sanaydi. Men kuchliman, xohlaganimni qilaman deydi. George Bush, mening Iroqdan manfaatlarim bor. Men qudratliman dedi va Iroqni surbetlarcha ishg'ol qildi. Bir o'lkaning vayron bo'lishiga va millionlab insonlarning yostig'i qurishiga sabab bo'ldi. İmtiyoz esa men oqman, sen qorasan, men rimlikman, sen qishloqliksan, men ulovga minaman, sen uning ortidan itarib ketasan deya boshqalardan o'zini ustun sanashdir. Son jihatdan ko'plikni haq sababi deb o'ylaydiganlar barmog'ini bir ko'tarib tushirish bilan haqni zohir etishiga ishonadi. Vaholanki to'g'ri barmoq qimirlatish bilan emas, aql va ilm yordamida topiladi. U esa islomdir. Adolatli tuzum. Oldinga suriladigan ijtimoiy tuzum markazida inson turadigan, haqni ustun qo'yadigan va taqsimotga adolat bilan yondashadigan g'oyaga tayanib. Adolatli tuzum bilan boshqa tuzumlar o'rtasida yer bilan osmoncha farq bor. Mana shu farq sababidan boshqa yo'nalishlar insoniyatga hech narsa bera olmaydi. Xo'sh, bu farqlar nimalardan namoyon bo'ladi? Milliy qarashdan boshqalari ma'naviyatchi sanalmaydi. İshonmasangiz ularning dasturlarini oling va o'qib chiqing. Ichida ma'naviyat degan so'z uchramaydi. Oxirat degan tushuncha mavjud emas. Ma'naviyat bo'lmay turib, oxirat saodatiga erishish mumkinmi? Aslo. Hatto dunyoda ham saodat bo'lmaydi. Ayting-chi, bir odam nimaga umid qilib, vatan himoyasi yo'lida shahid bo'ladi? Shahidlik hodisasini menga ma'naviyatdan ayro tarzda tushuntirib bera olasizmi? Agar bu mumkin bo'lganda edi, barcha uchun shahidlik, tentaklik, ahmoqlikdan boshqa narsa bo'lmay qolardi. Bizning haqqa tayangan madaniyatimiz g'arbning kuchga asoslangan madaniyatidan ustun. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Makkani fath ettilar va insonlarga haqqini berdilar. Musulmonlarga qilmagan zulmi qolmagan kishilarni afv ettilar. Bunda qanchalar katta o'rnak bor. Umar radiyallahu anhu Quddusni fath etgandan so'ng hammaga e'tiqod erkinligini berdi. Yillar o'tib, sher yurak Richard keldi-yu bu shaharni shahari azimda 100 ming musulmonni qatl qildi. Ularning tarixchilari yozgan kitoblarga ko'ra, ko'chalarda oqqan qon otlarning uzangisigacha chiqqan ekan. Bu voqeadan 60 yil o'tib, Salohiddin Ayubiy Quddusni fath etdi. Sen 100 ming kishini o'ldirgan bo'lsang, men 200 ming kishini o'ldiraman demadi. Payg'ambarimiz alayhissalom va Hazrat Umar qilgan ishni qildi. Men Hazrat Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatiman. Hech qaysingizga zarar bermayman dedi va va'dasida turdi. Endi esa g'arbliklar tarixiga nazar soling. Andalus qirg'ini, 100 yillik urush, inkvizitsiyalar, 30 yillik urush, Gitler, Stalin, Al-Hazar, yo Rabbi, agar bizning tariximiz g'arbliklarda, g'arbliklarning tarixi bizda bo'lganida edi, og'zimizni ochishga ham qo'yishmasdi. Shunday qora o'tmish bilan haq va ozodlik haqida yuzsizlarcha gapiraverishlari g'alati. Bizning tariximiz g'arb madaniyati bilan muqoyasa qilinmaydi. Insonlarga insoniylikni o'rgatgan o'z madaniyatimizni tashlab Yevropa ittifoqiga, Nasroniy ittifoqiga kirasiz. Shundaymi? Nimani tashlab? Nimaga ketayotganingizni bilasizmi? O'tirib kechgacha mana shu savolim haqida o'ylab ko'ring. Biz nima qilyapmiz? Kimmiz o'zi? Xullas, madaniyatimizni yevropalikdan past sanash eng katta xatodir. Shunday fikrda bo'lganlar millatimizga ham, insoniyatga ham xizmat qila olmaydi. Taqlidchilar odil dunyo qurish kerakligini xayoliga ham keltirmaydi. Yangi nizomga asos solish zarurati tug'ilganidan hech qaysisining xabari yo'q. Demak, bu ochunni boshdan oxirigacha isloq etmay, o'rniga saodat olamini qurmay turib insoniyatga xizmat qilib bo'lmaydi. Shu bois ham bu zehniyatlarning bolalarcha harakatlari aslo xizmat bo'la olmaydi. Hozir tarixning keskin burilish nuqtasida turibmiz. Yo o'zimizga mos bo'lgan sharafli o'rnimizni qayta egallaymiz yoki mustamlakalashtirib Isroilning viloyati holiga tushiriladimiz. O'z o'rnimizni esa faqatgina Isroilning viloyati holiga tushiriladimiz.
o'z o'rnimizni esa faqatgina milliy qarash yordamida topishimiz mumkin. Yuritilayotgan noto'g'ri va g'ayrimilliy siyosatlar bilan mamlakatimiz Isroilning viloyati bo'lish tomon qadam ba qadam sudrab borilmoqda. Bularning barchasida oxirgi manzil shu. Buning uchun avvalo Yevropa ittifoqiga a'zo bo'linadi. Xo'sh, Yevropa ittifoqiga kirishdan murod nima o'zi? Bizni Yevropa ittifoqi eshigiga zanjirband qilishadi. 15 yil muzokara olib boriladi. Har kuni qanday yon berishlar haqida gapiriladi. Ular xohlasa olarmish, xohlamasa yo'q. Vaqti kelib Isroil ham Yevropa ittifoqiga a'zo bo'ladi. Oqibatda bu mamlakat bilan bir davlatdek bo'lib qolinadi. Keyin esa Yevropa ittifoqi juda ham kengayib ketadi. Uni bo'limlarga ajrataylik. Yaqin Sharq alohida mintaqa bo'lishi lozim deyiladi. Natijada Isroil bilan Turkiya yagona davlat bo'ladi. Ularning g'oyasi shu, bizni Isroilning viloyatiga aylantirish. Millatimiz narkozlash usullari bilan yo'ldan ozdirilmoqda. Yon berishlar xalqdan yashirilmoqda. Odamlarimiz aldanmoqda. Millatdan shu tarzda haqiqatni yashirganlar unga xizmat qila olmaydi. Televizor, radio, gazeta, jurnallar qo'llarida o'zlari gapirishadi, o'zlari o'yin qilishadi, to'g'ri ma'lumot va raqamlarning noto'g'rilari bilan berkitishadi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Jahon Banki va Xalqaro Valyuta Jamg'armasi irqchi imperializm, siyonizm tashkiloti bo'lib, bir qo'ldan chiqib, bir qo'lga boradigan sarmoyaga xizmat qiladi. Bu nizom bilan bashariyatga adolatli xizmat ko'rsatilmaydi. Mazkur tashkilotlar o'rniga yangi BMT tuziladi. Mavjud dunyo tartibotini o'zgartirish uchun odamlarga o'zgacha siyosiy iroda tushunchasi singdiriladi. Texnologik hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Va bu sohada ustunlik yo'lga qo'lga olinadi. Shuningdek, yangi bir pul birligi qabul qilinadi. Insonlarning dollarga asir etilishiga chek qo'yiladi. Yangi hamkorlik tushunchasiga asoslangan Dunyo banki tashkil etiladi va u barcha o'lkalarning xalqiga hamda rivojlanishiga xizmat qiladi. Umuman, boshqa jahon valyuta jamg'armasi quriladi. Buning kasbi mustamlakalashtirish bo'lmaydi hamda dunyoda birorta ham kambag'al qoldirmaydigan shaklda ishlaydi. Madaniy hamkorlik tashkiloti faoliyat boshlaydi va insonlarga haqiqat nimaligini o'rgatadi. Ogoh qilish va tanitish tashkiloti quriladi. To'g'ri xabarlarni tarqatadi, rost ma'lumot beradi. Xotin-qizlar va oilani himoyalash tashkilotiga asos solinadi. Ayollarning barcha ehtiyojlari qoplanadi. Oila instituti rivojlantiriladi, chunki saodatning asosi oiladadir. Yuqorida sanab o'tilgan katta tashkilotlar D8 ga a'zo mamlakatlarda, D60 va D160 o'lkalarida 10 ta oliy kengash bo'ladi va katta vakolatlar beriladi. Masalan, biror film oila asoslariga tahdid solayotgan bo'lsa, ekranlarga chiqqani hamon ko'plab davlat muassasalariga murojaat qilib halak bo'lib yurilmaydi. Ushbu kengash to'planadi va darhol barcha yurtlarda zarur tadbirlar olinadi. Jamiki davlatlarda fasod uchun emas, isloh uchun harakat qilinadi. Xullas, yangi dunyo mana shunday shakllanadi. Bugungacha bo'lgan insoniyat tarixiga nazar solib, yangi dunyoning xususiyatlarini quyidagicha tavsiflash mumkin. Yangi adil dunyoda diniy va axloqiy nizom alohida bo'ladi. Ilmiy, iqtisodiy, siyosiy nizom ham shunday. Yangi dunyoda davlatning haqqi nima bo'lsa, o'shani oladi. Hukmronligidan foydalanib nohaqlik qila olmaydi. Iqtisodiy nizomning insoniyat tarixi mobaynida o'zgarib, rivojlanib borganiga sabab ham shu bo'lsa kerak. Endi yana o'zgarishga majbur. Chunki bu jarayon shunday davom eta olmaydi. Davlat insonlarni ezadi. Odamlar 1 dollarga amallab kun kechirishga majbur bo'ladi. Xullas, insoniyat yo'qlik tomon ketmoqda. Haq nimaligini bilmaydiganlarga katta vakolatlar berib bo'lmaydi. Haq hamma narsadan ustun turishi lozim. Buni amalga oshirish uchun hamkorlik davri ishchilik erasi o'z o'rnini egallaydi. Shu tarzda haq va adolatga asoslangan yangi dunyo quriladi. Taqriban 350 yildan beri zo'ravonlik bilan hokimlikni qo'lida tutib turgan irqchi imperializmning tushuncha madaniyati haqiqatan kuchga tayanadi. Shu vajdan insoniyatga saodat olib kelishi mumkin emas. Mazkur tuzum zulm o'tkazishdan boshqa narsaga yaramayapti. Binobarin bu madaniyat insoniyatni egizaklar yordamida ezib kelmoqda. Bularning biri kommunizm, ikkinchisi kapitalizmdir. Ular bir-biridan katta farq qilmaydi, chunki ikkalasi ham kuchga tayanadi.
Mana shu vajdan ular ezuvchi, eziluvchi tizim. Oralaridagi yagona farq kommunizmdagi ezuvchi kuch. Siyosiy kapitalizmdagisi esa iqtisodiydir. Sarmoyani yagona qo'lda to'plagan baxtli ozchilikdan iborat hokimiyatdir. To'g'ri, bugun kommunizm zavol topdi, lekin dushmani bo'lmagan yasholmaydi degan botil e'tiqodga ishonadigan sionistik xalqaro mustamlaka sarmoyasi kapitalizmning qarshisiga islomni yov sifatida qo'ydi. Kapitalizm ham dunyoga tinchlik va huzur olib kelishdan ancha uzoq bo'lgani sababli kommunizm kabi yo'q bo'lishga mahkum.